Uzer Uzer degan profildan birodarimiz. Domla Amerika Iroqqa yo Afg'onga hujum qilganida jihod butun ummatga farzi ayin bo'lganmidi deyaptilar. Bu ma'noda farzi ayin, ya'ni Iroqqa yoki Afg'onga hujum qilgan paytida yoki bundan sal oldinroq SSR Afg'onga kirgan paytida farzi ayin bo'lgan edi. Afg'onga SSR kirgan paytida butun musulmon ulamolari ummat bir ovozdan birlashib o'sha SSRga qarshi jihod e'lon qilishgan edi va albatta bu jihodni ortida Amerikaning kuchlari turgan edi. Ularning ham kuchlaridan foydalanilgan edi. Chunki Amerika SSRni parchalash uchun katta urushlarni, o'yinlarni qildi. Undan keyin ishlar siyosiy xiylalar ostiga o'tib ketdi. Albatta, masalan, musulmon mamlakatlariga kofir hujum qilsa, u hujumni daf qilish uchun musulmonlarning barchasiga jihod farzi ayin bo'ladi deyiladi. Buni ilmiy istilohda kitoblardagi gapi shu. Lekin sizni o'sha urush maydoniga borsangiz, o'sha joyda qurolni yana Amerikani o'zidan sotib olsangiz, bo'layotgan ishlarda siz urushga jihod qilyapman degan ma'noda musulmonlarni umumiy ommasiga zarar beradigan vaziyatda bo'lsangiz, sizga u o'zingizga o'zingiz jihod farzi ayin bo'ldi deyishlikka haqqimiz yo'q. Chunki bunaqa vaziyatlar siyosiy o'yinlar oqibatida ham kelib chiqadi. Ular o'sha avvalo falonchi ikkita katta binoni portlatdi, shuni javobini olishimiz kerak deb Afg'on bilan Iroqni urdi. Bu albatta zulm, tug'yon edi va ma'lum bir muddatdan keyin bu zulm va tug'yonni asl basharasi ochildi. Endi bizdagi odamlar borib kim bilan urushadi, misol uchun? Qanday qilib urushadi? F-16 ga qarshi nima bilan chiqamiz? Jihodning ya'ni sharoitlarida jihod fiqhi bor. Jihodning fiqhida va a'iddu lahum mastata'tum min quwwa oyati bor. Dushmanga qarshi imkoniyat darajasida qurollaninglar degan oyat bor. O'sha qurollanish masalasida biz qo'limizda hech narsasiz jangga kirib ketishligimiz to'g'ri emas. Va bu masalalarda ulamolarning kengashi, katta-katta allomalar, olimlarning bu masalaga bo'lgan yondashuvi to'la ma'noda, toza ma'noda jihod farzi ayin bo'ldi deyisha olmadi. Sababi o'sha xavorijiy tushunchadagi odamlar u joylarga ataylabdan kiritildi va ularni dorbos qilib ko'rsatib boshqa musulmonlarni urildi. Jihodning farzi ayin bo'lishligi masalan YouTube'da bir odam o'tirib jihod farzi ayin bo'ldi deyishlik darajasidagi quvvatga ega bo'la olmaydi hech kim. Buni ulamolarning kengashi hal qiladi. Ular bir ovozdan aytsa, ona o'shanda hech qanday kadarsiz, hech qanday shubhasiz faradi. Lekin hozirgi o'sha siz aytayotgan savoldagi vaziyatda biroz boshqacha ko'rinishlar bor. Bu haqida ko'p to'xtaldik. Yana to'xtalmasdan savol berilyapti. Inshaalloh ilm o'qib borilgan sari, vaziyatni kuzatib borilgan sari haqiqatlar ro'yobga chiqib boradi.